Xiyonatni bu dunyodagi eng katta zararlaridan bittasi niyatingizga yetay deganingizda, orzularingiz amalga oshishiga, orzularingiz ushlanishiga bir bahra qolganda. Ya'ni finishga yetay dedingiz. Finishga bir qadam qolgan vaqtda sizni yiqitib, hammasini barbod qilib, chilparchin qilib sindirib yuboradigan narsa bu xiyonat bo'ladi. Masalan, ba'zida ba'zi ishlarimizni yillar mobaynida kutamiz, orzu qilamiz. Orzularimiz amalga oshishini 5 yil, 10 yil kutamiz. Ya'ni o'sha ishim bitib ketsa hamma yo'g'im zo'r bo'lib ketadi deymiz. O'sha orzularimiz, o'sha aytgan ishlarimiz bitishiga bir kun qoldi. Bir kun qolganda. Butun umr kutuvdingiz o'sha ishlarni. Orzularingiz ushlanishiga bir kun qoldi. Ertaga hamma ishingiz zo'r bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Orzularingiz ushaladi. Hamma yo'q sizga vib bo'lib ketadi. Atigi bir kun qolganda hammasini yo'qqa chiqarib, paq qaytib yorib, chilparchin qilib sindirib yuboradigan narsa bu xiyonat bo'ladi. Butun umr orzularingizni yo'qqa chiqarib yuboradigan narsa.